Farzandlarni baxtsiz dada Hayotimiz naqshsiz dada Dunyoda ko'p yaxshi odamlar Siz hammadan yaxshisiz dada Farzandlarni baxtsiz dada Hayotimiz naqshsiz dada Dunyoda ko'p yaxshi odamlar Siz hammadan yaxshisiz dada Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Sankt-Zenaga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Murod akamni 63 payg'ambar yoshlar bilan tabriklaymiz. Xolayotgan turmush o'rtoqlari Gulbahor opamga chiroyli gullarimiz bor. Barcha sovg'alar qizlari Shahnoz opam, Dilnoz opam, Gulnoz opam va o'g'illari Suhrob akamdan birgalikda xursand qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadrli baland xonadonlar barchangizga xayrli kech, xayrli oqshom barchangizni fayzli xonadonda ko'rib turganimizdan, dindor ko'rishganimizdan bag'oyat xursandmiz. Albatta, men hurmat va ehtiromda davramizga xonadonda kelgan albatta tomoshabinlarga Gulbahor opam bilan davrni markazga chorlab qoladim. Shu yerda bo'lsalar bitta ko'rinmas sahnalarni ko'rsangiz. Assalomu alaykum, Qodirjon tavallutiga qarshi bo'lsin. Tug'ilgan kunlar bugun 63 payg'ambar yoshlarini qarshi olibsiz. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir bo'lgan mehribon qizlar Shahnoz opa, Dilnoz opa, Gulnoz opa bilan birga jondan aziz o'g'lingiz Suhrob aka nomidan aynan sizlar uchun bir bo'lgan chiroyli sovg'a salomlar bilan tashrif buyurganmiz. Birodarga ancha bo'ldiki farzandlaringiz murojaat qildilarki, yaqinda oilamizning ustuni bo'lgan bizlarni qiblagohimiz, ishongan tog'imiz, dadajonimizni tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlari xohladiki, dadajonimizga eng chiroyli sovg'alarni keltirsangiz. Biz uchun yetib yurib mehnatlar qilgan, biz uchun tunlarni bedor o'tkazgan, biz uchun tunlari annalar aytgan onajonimiz shu yerda bo'ladi. Albatta, ota-onamizga eng chiroyli sovg'alarni olib kelganlar, birinchi galda aynan siz uchun farzandlaringizni shunday chiroyli sovg'alari borki, agar Murod aka mayli desangiz va o'qib beraman, qizlaringiz, o'g'lingizni aynan siz yerlarga to'qqan dil izhorlari, ya'ni qalb nomalari bor, mayli desangiz farzandlar nomidan albatta o'qib beraman. Otajonim deb boshlabdi. So'z dunyo ishini bir muddat o'ylama, o'y ro'zg'or ishini yo'lga intizor eng yaqin kishi otang g'animatdir, g'animat otang, otang deb otang, otang deb inson yo'q, ko'l oq halol topilmas, topilmas onang deb mehribon ayol, bugun hayot bo'lsa ertaga xayol, otam g'animatdir, g'animat onam, holidan xabar ol takror va takror, erta otang onang topilmasin hol, hatto asaldan ham shirinroq diydor, otam g'animatdir, g'animat onam, borligi bir ne'mat, so'zi ming hikmat, ularning hayoti bizga dars, ibrat, borib duosin olay, farzand g'animat, otam g'animatdir, g'animat ona deb mana shunday javob bo'lgan sarlarni albatta farzandlar nomidan Oh, boy.
kecha qizlarning o'g'lingiz bilan gaplashsam, akalar, opalar va ertaga nimada foydalanishingiz kerak? Sizlar biz uchun tinimsiz mehnat qilgan onajonlar bilan tinib bilmadilar. Yoshlik, navqiron umrlarda baholiki bor umrlarda bizga baxshil etdilar. Umrlarni mehnatda o'tdi desak adashmagan bo'lamiz. Nimaki farzandlarni boshi sajdadan boshqa joyga egilmasin deb tun kuni mehnat qildilar. Endi ona almashadigan vaqtlarimiz keldi. Endi bizlar mehnat qilaylik. Ota-onamiz faqatgina uyimiz to'rida savlat to'kib tursinlar. Biz uchun jondan aziz bo'lgan otajonimizga, oilamizning farishtasi, sarishtasi bo'lgan bejonimizga eng chiroyli guldastalarni olib kelasiz degandan tumandagi mehmon shu va chiroyli guldastalar keltirganmiz. Albatta guldur asqasi glasada sizga qo'lcha bo'lasiz. Thank you.
Oh,
Rahmat barchaga.